Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Buxoroda bir ayol 4 nafar va yana bir ayol 3 nafar chaqaloqlarni dunyoga keltirgan haqida xabarlar tarqaldi. Chaqaloqlarning ahvoli bilan qiziqqan muxbirimiz Respublika ixtisoslashgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazi Buxoro filialida bo'ldi. Joriy yilning 14-yanvar kuni Buxoro shahar perinatal markaziga olib kelingan g'ijduvonlik ayol barvaqt tug'ruq patologiyasi tashxisi bilan jarrohlik stoliga olingan. 4 homilali ayolda tug'ruq faoliyatining boshlanishi va homila birinchi homilaning oldiga kelgan qismi ko'ndalang bo'lganligi munosabati bilan bizni protokollar bo'yicha operativ tug'ruq qolindi. Operatsiya jarayonida cho'zilgan bachadon bo'lganligi munosabati bilan barcha konservativ va xirurgik yordamlar ko'rsatildi. Ayolning bachadonini saqlab qolishga va minimal qon ketish bilan operatsiyani yakunlashga muvaffaq bo'ldik. Bolalar muddatdan oldin bo'lganligi, kichkina vaznga ega bo'lganligi munosabati bilan neoreanimatsiya bo'limiga parvarish uchun tushirildi. Chaqaloqlar 30 haftalik tug'ildi. Eng kattasi 1,5 kilogram va eng kichigi atigi 950 gram dunyoga kelgan go'daklar hayoti uchun butun markaz tibbiyot xodimlari birdek kurashdi. Chaqaloqlarimiz juda kichik, ekstremal kichik vaznda tug'ilishiga qaramasdan 4 tala chaqaloqimizda ham tug'ilganda nafas buzilish sindromlari bilan tug'ildi. Chaqaloqlarimiz sun'iy o'pka apparatlarida, vakuum inkubatorlarda to'liq kamchiliklarsiz jahon standartlari tavsiyalari, VOS tavsiyalari asosida chaqaloqlarimizga tibbiy yordam, tibbiy muolajalar hammasi 100% olib borildi. Chaqaloqlarimiz hozirda to'liq ona suti bilan parvarish qilinmoqda. Hasan Husan va Fatima Zuhralarning otasi ham egiz farzandlarning biri ekan, ammo 4 ta egizak tug'ilishini ota-onasi tasavvur ham qilishmagan. Perinatal markazini barcha xodimlardan minnatdorman, vrach, hamshiralardan minnatdorman. Rahmat amallariga. Yaxshi qarashdi bolalarimga. Hozirda 45 kunlik chaqaloqlar onasi qaramog'iga berilgan. Shifokorlarning sa'y-harakati va markazda davlatimiz tomonidan yaratilgan sharoitlar sabab chala tug'ilgan chaqaloqlar bugun normal holatda rivojlanmoqda. Bir varakayiga 4 farzandli bo'lgan ota-onaning endi zimmasidagi mas'uliyat ham shunga yarasha ortdi. Ammo bu baxt har kimga ham nasib etavermaydi.